24-chi qishki olimpiada Shavkat Mirziyoyev uning ochilish marosimida ishtirok etdi. Olimpiadada O'zbekistondan yagona sportchi qatnashmoqda. Uning imkoniyatlari qanday? Покажем, конечно, лучший результат, который мы сможем, будем бороться за лучшие места. O'zbekistonda har yili 7 million tonna chiqindi yuziga keladi. Ularni qayta ishlash ahvoli esa qoniqarli emas. Bu siyosat bu, ekologik masalalar. Ertaga sog'lig'imiz bilan bog'liq, xavfsizligimiz bilan bog'liq. Inson qadri indeksi, u nima degani? Kechagida kabinetda o'tirib, buyruq berayotgan tizim bo'lmaydi. Bugun haftaning shu va boshqa muhim voqealar haqida so'z yuritamiz. Assalomu alaykum. Efirda Yangi zamon dasturi, studiyada men Jahongir Olimov. Yakunlanayotgan hafta oxirida Xitoy poytaxti Pekin shahrida 24-chi qishki olimpiya o'yinlari start oldi. 4-fevral sanasida olimpiadaning tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi va unda prezident Shavkat Mirziyoyev ham ishtirok etdi. 3-fevraldan 4-fevralga o'tar kechasi yarim tunda bortida O'zbekiston prezidenti bo'lgan samolyot Pekin shahri tomon parvoz qildi. Bir necha soatlik parvozdan so'ng samolyot Xitoy poytaxtining Shoudu xalqaro aeroportiga kelib qo'ndi. Aeroportda davlatimiz rahbarini ushbu mamlakatning rasmiy shaxslari kutib oldi. Shu kuni Pekindagi Qush uyasi milliy stadionida 24-chi qishki olimpiya o'yinlarining tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Marosimda xorijiy davlatlar yetakchilari, rasmiy delegatsiyalar va xalqaro tashkilotlar rahbarlari, shu jumladan prezident Shavkat Mirziyoyev ishtirok etdi. Marosim badiiy dasturi Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Szinpin tomonidan ilgari surilgan insoniyatning umumiy taqdiri ham jamiyati konsept xalqaro olimpiya harakatining ruhi va qadriyatlarini aks ettirdi. Qishki olimpiadada ishtirok etayotgan mamlakatlarning sport delegatsiyalari, shu jumladan O'zbekiston jamoasi stadion bo'ylab yurdi. O'yinlarda yurtimizdan qatnashayotgan tog' chang'ichisi Komiljon To'xtayev O'zbekiston davlat bayrog'ini tantanali ko'tarib o'tdi. O'zbekiston! O'zbekiston! Yorqin sport bayrami avjida olimpiya olovi yoqildi. Marosim bayramona mushakbozlik bilan yakunlandi. 5-fevral kuni Pekin shahrida Shavkat Mirziyoyev Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Szinpin bilan uchrashdi. Ikki mamlakat yetakchilarining rasmiy uchrashuvi Xitoy poytaxtidagi butun Xitoy xalq vakillari kengashi uyida bo'lib o'tdi. Muzokaralar avvalida rais Si Szinpin davlatimiz rahbarini samimiy qutlab, unga qishki olimpiadaning ochilish marosimida shaxsan ishtirok etgani uchun chin dildan minnatdorlik bildirdi. O'zbekiston prezidenti o'z navbatida taklif va samimiy qabul uchun tashakkur bildirib, Xitoy rahbariyati va do'st xalqini olimpiya o'yinlarining ochilishi juda yuksak saviyada o'tkazilgani, tadbir bugungi Xitoyning ulkan muvaffaqiyat va yutuqlarini namoyish etgani bilan tabrikladi. Yetakchilar O'zbekiston va Xitoy o'rtasidagi do'stlik va har tomonlama strategik sheriklik munosabatlarini yanada mustahkamlash, ikki tomonlama ko'p qirrali hamkorlikni kengaytirishning dolzarb masalalari yuzasidan batafsil fikr almashdilar. Uchrashuvda kambag'allikka va korrupsiyaga qarshi kurashish borasida Xitoy tajribasini o'rganish va joriy qilish bo'yicha qo'shma chora-tadbirlarni amalga oshirishga kelishib olindi. Sog'liqni saqlash, ananaviy tibbiyot, turizm, ta'lim, madaniyat va san'at sohalaridagi hamkorlik dasturini kengaytirish uchun keng imkoniyatlar mavjudligi qayd etildi. Xalqaro va mintaqaviy kun tartibidagi masalalar, shu jumladan Afg'onistonda tez fursatda tinchlik o'rnatilishiga va iqtisodiy tiklanishga ko'maklashish ko'rib chiqildi. Rais Si Szinpin O'zbekistonning joriy yilda Shanghay hamkorlik tashkiloti raisi sifatidagi faoliyatini qo'llab-quvvatladi. Yakunda prezident Shavkat Mirziyoyev Xitoy yetakchisi va xalqini oy taqvimi bo'yicha kirib kelgan yangi yil bilan tabrikladi va qishki olimpiada muvaffaqiyatli o'tishini tiladi. O'zbekiston va Xitoy rahbarlarining uchrashuvi ochiq, samimiy va do'stona ruhda o'tdi.
Shundan so'ng prezident Shavkat Mirziyoyev Pokiston Islom Respublikasi bosh vaziri Imron Xon bilan ham uchrashdi. Uchrashuvda O'zbekiston-Pokiston strategik sheriklik va ko'p qirrali hamkorlik munosabatlarini yanada rivojlantirishning dolzarb masalalari muhokama qilindi. Pokiston bosh vaziri o'tgan yil iyul oyida O'zbekistonga amalga oshirgan tashrifda erishilgan kelishuvlarni amalga oshirishning ilk natijalari mamnuniyat bilan qayd etildi. Jumladan, o'tgan yil yakunida ikki tomonlama tovar ayirboshlash hajmi 1.5 barobar ortdi. Bir yilda 40 dan ortiq qo'shma korxona tashkil etildi. Uchrashuvda ishbilarmonlarning qo'shma tashabbuslari va istiqbolli investitsiya loyihalarini qo'llab-quvvatlash, bank moliya sohasida hamkorlikni yo'lga qo'yish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Mintaqaviy ahamiyatga molik masalalar, shu jumladan Afg'onistondagi vaziyat yuzasidan fikr almashildi. Termiz, Mozori Sharif, Kobul, Peshovar temir yo'lini qurish loyihasini ilgari surish borasidagi amaliy ishlarni davom ettirish to'g'risida kelishuvga erishildi. Oliy va yuqori darajalardagi bo'lajak muloqotlar rejasi ham ko'rib chiqildi. O'zbekiston prezidenti va Pokiston bosh vazirining uchrashuvi har doimgidek ochiq, ishchan va do'stona ruhda o'tdi. Shuningdek, prezident Shavkat Mirziyoyev Pekinda qishki Olimpiya o'yinlarining ochilishiga bag'ishlangan tadbirlar doirasida boshqa bir qator davlatlar va xalqaro tashkilotlar rahbarlari bilan ham muloqot qildi. Komiljon To'xtayev aytib o'tganimizdek, Pekin qishki Olimpiadasida ishtirok etayotgan o'zbekistonlik yagona sportchi. Mamlakatimiz sharafini himoya qilayotgan sportchimiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsam. Komiljon Toshkent shahrida tug'ilgan, hozir 25 yoshda. 2012-yildan buyon u tog' chang'isi sporti bilan professional tarzda shug'ullanib keladi. Shu vaqtga qadar bir qator xalqaro musobaqalarda g'olib va sovrindor bo'lgan. 2018-yilda Janubiy Koreyaning Pyeongchang shahrida o'tkazilgan 23-chi qishki Olimpiya o'yinlari ishtirokchisi. Ammo afsuski, o'shanda sovrin qo'lga kirita olmagan. Bu safar albatta sportchimizdan g'alabali yurishlarni kutib qolamiz. U 13 fevral kuni tog' chang'isining gigant slalom, 16 fevralda esa slalom dasturida musobaqalarda ishtirok etadi. Komiljon To'xtayev ayni paytda Pekinda mashg'ulotlarni olib bormoqda. Biz esa u bilan bog'lanishga muvaffaq bo'ldik. Komiljon, assalomu alaykum. Musobaqalar oldindan o'zingizni qanday his qilyapsiz? Pekinda ob-havosiga ko'nikib ketish qiyin bo'lmadimi va kayfiyatlar qanday? Самочувствие очень хорошее, хорошо я себя чувствую. O'zimni juda ham yaxshi his qilyapman. Bu yerda ob-havo juda sovuq, lekin men avval Xitoyda bo'lganman. Shuning uchun harorat sovuqligi menga deyarli sezilmayapti. Bizni yo'nalishimizda aslida bunday ob-havo sharoiti oddiy hol. Chunki bizga aynan sovuq havo kerak. Насчёт этого всё нормально. Как бы мы привыкли к такой погоде. Komiljon, aytingchi, Olimpiadada siz ishtirok etayotgan yo'nalish bo'yicha jami nechta sportchi g'oliblik uchun kurashadi va o'z imkoniyatlaringizni qanday baholayapsiz? Наша дисциплине будет участвовать больше 100 человек. Musobaqalarda dunyoning turli mamlakatlaridan 100 dan ortiq sportchilar qatnashadi. Men albatta yaxshi natija ko'rsatishga va munosib o'rin egallashga harakat qilaman. Ayni paytda tayyorgarlik mashg'ulotlarini olib boryapmiz va musobaqa biz qanday tayyorgarlik ko'rganimiz hamda nimaga qodirligimizni ko'rsatadi. Соревнования покажут, на что мы были готовы. Komiljon, aytingchi, siz ushbu olimpiadada O'zbekistondan ishtirok etayotgan yagona sportchisiz. Bu qiyin emasmi siz uchun? На этой олимпиаде, кстати, я себя чувствую даже лучше, чем на прошлой олимпиаде. Bu olimpiadada o'zimni avvalgidan ham yaxshi his qilyapman. Chunki o'tgan olimpiadada va undan keyingi 4 yil davomida yaxshi tajriba yig'dik. Bu yerda turli davlatlardan do'stlarim bor. Shunday ekan o'zimni yolg'iz his qilmayapman. Qolaversa, delegatsiyamiz ham menga juda katta yordam beryapti. Juda ko'pchilik yurtdoshlarimiz meni qo'llab-quvvatlamoqda. Bu albatta yoqimli. Biroq hamma birgina senga umid bildirayotganini his qilish katta mas'uliyat yuklaydi. O'ylasam juda ham hayajonlanib ketaman. Lekin maqsad aniq, faqat harakat qilishimiz kerak va eng yaxshi natija ko'rsatishimiz kerak. Pokazat luch rezultat. Komiljon, sizga javoblaringiz uchun rahmat. Oldindagi musobaqalarda sizga muvaffaqiyatlar va faqatgina g'alaba tilab qolamiz. Albatta, masofadan turib sizga muxlislik qilamiz. Shaxs kamolotida sportning o'rni qanchalar yuksak bo'lsa, san'atningki ham undan kam emas. Har ikki yo'nalish ham insonning ijodkorlik qobiliyatini rivojlantirib, yangi iste'dodlarni kashf etishda muhim o'rin tutadi.
Yakunlanayotgan hafta davomida Prezident Shavkat Mirziyoyev madaniyat va san'at sohasini yanada rivojlantirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorni imzoladi. Ushbu qarorga ko'ra juda ko'plab yurtdoshlarimiz, xususan musiqa ixlosmandlarini quvontiradigan yaxshi yangiliklar bor. Ulardan biri endilikda mamlakatimizdagi barcha maktab o'quvchilari siz monitorda ko'rib turgan milliy cholg'u asboblarimiz, ya'ni 7 ta milliy cholg'u asboblari: dutor, do'mbira, doira, tambur, rubob, g'itchak, nay. Shulardan kamida bittasini ijro etishni bilishi shart. Hamkasbim Elyor Gurug'liyev ushbu qarorda belgilangan vazifalar, uning mazmun mohiyati haqida reportaj tayyorlagan, tomosha qilamiz. O'zbek milliy musiqa va cholg'u san'ati o'zining ko'p asrlik tarixiga ega va O'zbekiston Davlat Konservatoriyasining muzeyida mingdan ortiq eksponatlar saqlanmoqda. Modomiki so'z cholg'u san'ati va shuningdek musiqa san'atini rivojlantirish haqida borar ekan, mutaxassislar eng avvalo sozgarlik san'atini rivojlantirish zarur deb hisoblashadi. Chunki ommaviy tarzda musiqa san'atini targ'ib qilish uchun musiqa asboblari albatta yetarli bo'lishi lozim. Holbuki ayrim umumta'lim maktab larida cholg'u asboblari yetishmaydi, bordlari ham allaqachon ta'mirga muhtoj bo'lib qolgan. Bolalar musiqa va san'at maktablarida foydalanuvda bo'lganlarining ko'p qismi professional ijrochilarga moslashtirilgan va boshlang'ich sinf o'quvchilari uchun juda noqulay. Madaniyat va san'at sohasini yanada rivojlantirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qarorida ham aynan mana shu kabi og'riqli nuqtalar hisobga olingan va yillar davomida to'plangan tajribadan samarali foydalanish nazarda tutiladi. Ixtiro patentlari ham olingan. Bolalar musiqa va san'at maktablarini 1-5 sinflari uchun maxsus dutor cholg'usi ishlangan. Avvallari bolalar mana shu dutor cholg'usiga kelganda dutorni kosaxonasini stulga qo'yib, o'zlari qishaygan holda mana shu cholg'uni ijro etishardi. Bu ham albatta o'quvchilarning cholg'uga bo'lgan qiziqishini so'ndirib qo'yardi. Ular qiynalishib mana shu cholg'uni ijro etishardi, toki ular o'sib gavdasi mana shu katta talabalar uchun moslashtirilgan cholg'uda ijro etish uchun. Xuddi shunaqa tarzda bizda Qashqar ruboblarimiz ham bor. U ruboblarni kosaxonasi, dastasi uzun bo'lgani uchun, dastasi qalin bo'lgani uchun o'quvchilar shu ijro jarayonida qiynalishardi. O'shaning uchun ham ularda asta-sekin qiziqish ham so'nib boradi. Mana hozirgi kunda mana shu ustalar bilan bilgan laboratoriya tomonidan qilingan cholg'ularda bemalol o'quvchilar mana ularni ba'zi bir maktablarda amaliyotdan, sinovdan o'tkazdik. Xursan bo'lib o'zlarini xuddi bir professional darajadagi sozanda sifatida ijro etib, o'zlarini ijro ko'nikmalarini, o'zlaridagi ijro mahoratlarini namoyish etishga harakat qilishyapti. Qaror loyihasini ishlab chiqishda yetuk san'at arboblari, pedagog jamoalar va mazkur yo'nalishda uzoq yillardan buyon ilmiy faoliyat bilan shug'ullanib kelayotgan olimlar, oddiy hunarmandlar fikri ham o'rganib chiqildi. Davlat rahbari tomonidan bildirilgan taklif, ya'ni har bir maktab o'quvchisi maktabni bitirayotgan vaqtida hech yo'q bitta cholg'u asbobini chala olishi zarur degan mezon, o'z navbatida cholg'u asboblarini katta hajmda ishlab chiqarish va bazasini shakllantirish talabini ham qo'yadi. Bu qaror asosida o'zgarish anchagina vazifalar, mas'uliyatlar qo'yilyapti. Boshlaytilik, hozirgi kunda o'zimizni milliy cholg'ularimizni ko'pchilik tanimaydigan ahvolga keldi. Mana sozgarlar, sizlar uchun biz haqqiy bozor yaratib beryapmiz degan gap bo'ldi. Bu to'g'ri. Chunki hamma narsada birinchi o'rinda bozor bo'lsa, rivojlanadi. Hozir aynan sozgarlik sohasiga bozor yaratildi. 10 mingta deb hisoblaydigan bo'lsak, 10 mingta cholg'u bu hazil gap emas. Bu haqiqiy bozor. Mana mana shu yerda harakat qilib, shu bahona biz eng quvonayotgan joyimiz sozgarlik sohasi rivojlanadi, shogirdlar paydo bo'ladi. Shu soha yana ertaga rivojlanib, bu uzluksiz davom etadi. Katta hajmdagi cholg'u asboblarini ishlab chiqarishning ham o'ziga xos mas'uliyati bor. Holbuki oddiy rubob cholg'u asbobi 120 dan ortiq turli qismlardan tarkib topadi. Shundan ham bilish mumkinki, ishlab chiqarish ko'p bosqichli va asosan qo'l mehnatini taqozo qilmoqda. Ko'zlangan maqsadga erishish uchun esa mamlakatning turli hududlaridagi ustalarni bitta uyushma atrofida jipslashtirish deb hisoblanmoqda. Bizani sozgar ustalarimiz ko'p yillardan beri hunarmand
turiga kirib qolgan. Lekin biz mana juda ko'p asrlar jarayonida bu soz rivojlanib kela boshlagan bo'lsa, o'sha jarayonda o'sha alohida bir shakllanib, sozgar bu soz san'ati darajasiga yetgan hozir. Oddiy hunarmandchilik, o'sha yog'och, ganch o'ymakorligi va hokazo va hokazo bular jonsiz holat. A bizani sozimiz bir insonning qo'liga tushganda musiqa tarata olish kerak va o'sha ohang tarona yara o'shanda shu uning uchun sozgar ustalarimiz ham o'zi iloji bo'lsa ilmli, bilimli, ijrochi bo'lsa nur ustiga alo nur bo'lar. Musiqa san'ati va sozgarlik qadimiy tarixga ega. Ana shu tarixni puxta o'rganmay turib, uning rivojini ta'minlash ham juda mushkul ish. Bu borada ilmiy izlanishlar zarurati ham yuzaga kelmoqda. Qaror aynan mana shu bizani olib borayotgan ilmiy tadqiqot ishlarimizga chambarchas bog'lanib ketdi. Cholg'ularimiz mana dunyo miqyosida olsak, eng birinchi ilg'or o'rinlardan birini egallaydi. Turlarini ko'pligi, ovozini rang-barangligi, naqsh bezagining jozibadorligi bilan. Lekin mana shu kunga qadar hali cholg'ushunoslik bo'yicha ilmiy tadqiqot ishlari olib borilmadi. Mana shu qaror biz uchun juda qo'l kelgani, mana shu qaror asosida endi mana shu ilmiy tadqiqot ishlarini aynan musiqa cholg'ulari ustida ham olib borishga imkoniyatlar eshigini ochib berdi. O'zbekiston Davlat konservatoriyasi milliy cholg'u ilmiy ishlab chiqarish laboratoriyasida bugun prezident qarorida ko'zlangan maqsadlarni amalga oshirish bo'yicha sa'y harakatlar olib borilyapti. Zotan mazkur laboratoriya 10 mingdan ortiq umumta'lim maktablari va shuningdek bolalar musiqa va san'at maktablari uchun cholg'u asboblari bazasini shakllantirishga hissa qo'shishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan. Elyor Go'roqliyev, Doniyor Murodov, Yangi zamon uchun maxsus. Avlodlarimiz bizdan keyin ham munosib tabiiy muhitda yashashi kerak. Prezident 2 fevral kuni o'tkazilgan video selektorda ana shunday fikrlarni ilgari surdi. Umuman olganda atrof muhit ozodaligi va tabiat yashilligini saqlash bugun davlat rahbarini jiddiy tashvishlantirayotgan masalaga aylangan. Yig'ilish davomida ham Shavkat Mirziyoyev bu borada jamoatchilikka yana bir bor murojaat qildi. Yana bir muhim masala 24 ta qurilish chiqindi poligonlari tashkil qilish bo'yicha berilgan topshiriq ijrosi faqat Toshkent viloyatidan tashqari boshqa hududlarda yakuniga yetkazilmadi va ular maishiy chiqindilar poligonlari yoki yo'l, dala, daryo, kanal yoqalariga tashlab ketmoqda. Odamlar ko'ryapti, lekin hech kim bizda shu ekan deydi. Davlat yomon deymiz. Davlatning vakili o'sha yerda o'tirgan noinsofda bir marta mahallaga chaqirib yoki kengashga chaqirib nima qilyapsizlar bu odamlar norizo-ku bu suv zilol suvlar-ku deb aytayotgan odamimiz yo'q bizda. Biz ona yurtimizning muqaddas deymiz. Agar shu yurt, shu tuproq biz uchun muqaddas bo'lsa, nima uchun uni toza ozoda saqlamaymiz? Bu hammamizning ishimiz va insoniy burchimiz desak, bu adolatdan bo'ladi. Tahlillarga ko'ra deyarli barcha mamlakatlarda qattiq maishiy chiqindilar miqdori aholi jon boshiga har yili 1% ga o'smoqda. Mamlakatimizda iqtisodiy ijtimoiy o'sish hisobiga bu ko'rsatkich 7 million tonnaga yetib, yiliga 2% ga o'smoqda. Lekin ularni yig'ish, saralash, qayta ishlash va utilizatsiya qilish ahvoli qoniqarli emas. Qoraqalpog'iston, Qashqadaryo va Farg'ona ushbu ko'rsatkich bo'yicha eng oxirgi o'rinlarda. Shavkat Mirziyoyev mazkur masalaga jiddiy yondashish zarurligini ta'kidlab, mas'ullarga topshiriqlar berdi. Zamonaviy texnologiyalar yordamida bitta baklashkadan bitta galstuk yetadigan mato olish mumkin. Mana bu poligonda esa iste'moldan bo'shagan chiqindilar shu qadar ko'pki, bu yerga shunchaki chiqindi poligoni emas, balki qayta ishlash sanoatining xomashyo baza sifatida qarash mumkin. Afsuski, bu paytga qadar O'zbekistonda chiqindini qayta ishlash sanoatiga nisbatan yetakchi bir soha sifatida qaralmagan. Shu sabab ham Ohangaron tumanida joylashgan qariyb 60 gektar maydon chiqindilar bilan to'lgan. Hozir turgan poligonimizning ozgina eski qismi qolgan. Bu poligon 99% ga to'lib bo'lgan. Hozir mana ko'rib turgandek, bu qismlarni uje turpoqlar bilan yopib, uje tayyor qilib qo'yganmiz. Bu yoqqa uje chiqindi to'kilmaydi. Tuman shu qismini hozir yopib, keyin yangi poligon qurgandan keyin o'sha yangi poligonga o'tamiz. Yangi poligonning qurilishi ham uncha uzoq muddatga cho'zilmaydi. Sababi 2-fevral kuni prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida o'tgan video selektor yig'ilishida bu borada aniq ko'rsatmalar berildi. Bir oy muddat ichida Ohangaron tumanida qurilish ishlari boshlanadi. Osiyo taraqqiyot banki ishtirokida 30 gektar maydonda 17 million dollarlik puxta loyihalar amalga oshiriladi. Yangi poligonimiz shu dunyoviy standartlar bo'yicha quriladi. Bu degani o'zini maxsus katta katlovan qazilib, o'zini maxsus materiallarga o'tkazilib qoplanadi.
u qoplanish maqsadi shu chiqindilar yer osti suvligi, yerlagi zaharlardan uzi o'tmaydigan bo'ladi. Eski chiqindi poligoni esa elektr energiyasi ishlab chiqarilishi uchun yangi yoqilg'in manbasiga aylantiriladi. Sababi bu yerda 60 yillik maishiy chiqindilarning chirishi 25 yilga yetkulik yaxshigina metan zaxirasining shakllanishiga olib kelgan. Bu poligon yopilgandan keyin poligon ustida 1000 tadan oshuv skvajina qazilib, o'sha yerdan metan gazini olishadi. Metan gazı alıp generator orqali muqobil elektrenergi ishlab chiqiladi. Elektrenergiya quvvati 15 megavat elektrenergi soatiga ishlab chiqariladi. Yangi loyihalarning hayotga tatbiq etilayotgani yaxshi albatta, ammo bu ishlar hali yetarlicha degan emas. Tahlillarga ko'ra deyarli barcha davlatlarda qattiq maishiy chiqindilar miqdori aholi jon boshiga har yili 1% ga ortib bormoqda. Mamlakatimizda iqtisodiy ijtimoiy o'sish hisobiga bu ko'rsatkich 7 million tonnaga yetib, yiliga 2% dan o'smoqda. Lekin ularni yig'ish, saralash, qayta ishlash va utilizatsiya qilish ahvoli qoniqarli emas. Maishi chiqindilarini qayta ishlash darajasi Andijonda 45% bo'lsa, Qoraqalpog'istonda 10%gina. 10% qayta ishlash. A bu nima degan gap? Yuqorida aytganimiz oddiy baklashka zamonaviy texnologiyalar yordamida qayta ishlov berilgandan so'ng mana bunday oppoq paxta tolasi shakliga keltiriladi. Ko'rib turganingizdek, buni oddiy paxtadan ajratish mushkul. Bu mahsulot ham yana qayta ishlov berilgandan so'ng qurilish, umuman yo'l infratuzilmasini rivojlantirish uchun kerak bo'ladigan juda muhim mato shakliga keltiriladi va bu mato eng asosiysi oradan 400 yil o'tsa ham chirmaydi. Yig'ilishda bu sohadagi tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash zarurligi aytildi. Qayta ishlash quvvati bor klasterlarga yer, mol-mulk va ijtimoiy soliq stavkasi 1% qilib belgilandi. Buning evaziga ularga o'z hududidagi chiqindilarni qayta ishlash darajasini kamida 40% ga olib chiqish talabi qo'yildi. Kengaytirilgan yig'ilishda shunday topshiriq bo'ldiki, maxsus trans davlat unitar korxonasini transformatsiya jarayonlarini tezlashtirib, ushbu sohaga xususiy investorni jalb qilish va buni natijasida o'sha ko'rsatilayotgan xizmat sifatini ko'tarish, jamiki mavjud infrastrukturani yangilash, yangi maxsus texnikalar xarid qilish va shunga o'xshagan bir qator tadbirlarni amalga oshirish bo'yicha aniq topshiriqlar berdilar. Shuningdek, yig'ilishda prezident yana bir masalaga alohida urg'u qaratar ekan, jamoatchilikka murojaat qildi. Ko'chaga yoki istalgan joyga qarang, agar haqiqatda aytsak, hamma joyda odamlar tashlab ketgan chiqindilarni ko'ramiz. Odamlarimiz hatto eshigi va hovlisi atrofini tozalashdan, daraxt, gul, ko'chat ekib, saranjon, sarishta qilib qo'yishdan erinayotgan bo'lib qoldilar. Nima uchun bu masalada ommaviy axborot vositalari orqali hamda mahallalarda bong urmayaptilar? O'zbekiston sharoitida shuni qilamiz deb hammaga o'rnak bo'lsa bo'ladi-ku hozirgi ekologik vaziyatni inobatga olib. Davlat rahbari albatta bunday muammolarni faqatgina ma'muriy yo'l bilan hal etib bo'lmasligini, bu hammamizning ishimiz va insoniy burchimiz ekanligini ta'kidladi. Mahallada, ko'chalarda chiqindi tashlagan kishini ko'rganda bu ishingiz noto'g'ri bo'ldi degan muhitni shakllantirishimiz, odamlarimizni bunga o'rgatishimiz zarur. 2 fevral kuni o'tgan mazkur video selektor yig'ilishida yana bir masala, yashil makon umummilliy loyihasini amalga oshirish borasidagi dolzarb vazifalar ham muhokama qilindi. Prezident 1 martdan yashil yillik umummilliy tadbiri boshlanishini e'lon qildi. Takror aytaman, agar O'zbekistonda qog'ozda ekilgan daraxtlarni qilsak, hamma yer o'rmonzor bo'lib ketadi. Ming afsus, u narsa yo'q. Har yil yo'qotayapmiz, daraxtlarni ham yo'qotayapmiz. Xalqimizda bitta ibora bor. Bir daraxtni kessang, 10 ta ek degan. Bu tarbiyaviy ahamiyati ega. Har bir ekkan daraxtdan odamga albatta savobi bo'ladi. O'rmon xo'jaligi davlat qo'mitasiga 10 million dona mevali va manzarali daraxt ko'chatlarini aholiga bepul tarqatish, avtomobil yo'llari qo'mitasiga xalqaro va respublika ahamiyatidagi yo'llar chetida ixota daraxtzorlar barpo etish va barcha tuman hamda shaharlarni qamrab oladigan mobil ekopatrullar faoliyatini yo'lga qo'yish bo'yicha topshiriqlar berildi. Ixtiyor Siddiqov Abdulloh Hasanov, Yangi zamon dasturi uchun maxsus. Har qanday islohotning natijasi u bergan samara bilan o'lchanadi. 31 yanvar kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev huzurida o'tkazilgan Toshkent shahrida amalga oshiriladigan loyihalar taqdimotida ham ayni mana shu jihatga alohida urg'u berildi. Davlatimiz rahbari endilikda joylardagi mas'ullarning faoliyatiga inson qadri indeksi bo'yicha baho berilishini ta'kidladi. Hozirda mazkur indeks poytaxtimiz tumanlaridagi mahallalar misolida joriy etilyapti, kelgusida esa butun respublika bo'ylab tatbiq etiladi.
Malabu mucaz gene tikuvchilik ustaxonasi Ma'mura Qodirovaga yaqindagina qurib berildi. U Toshkent viloyatining Toshkent tumanidagi Chig'atoy mahallasida joylashgan. Bolalikdan nogironligi bo'lgan opa oldin boshqa manzilda ishlardi. Kutilmaganda ro'y bergan ko'ngilsiz hodisa sabab bir muddat u doimiy daromad manbayidan ham ajralib qolgandi. Akfarom o'zi turdi, bo'ldi. Ichlari musurxona bo'lib, faqat to'rtta devor shlaga blok terilgan edi, tom yopilgan edi. Bundan keyin et hammasini yana noldan boshlab, hammasini remontini qilib ishlayotganimda 7-mart kuni kechqurun ishxonam yonib ketdi. Hech narsam qolmadi, hamma narsam yonib kul bo'ldi. Hech narsa ololmadim. Nina de narsa olmadik shunda. Ustaxonaning yonib ketishi Ma'mura opa uchun juda katta zarba bo'ldi. Yillar davomida pul yig'ib olgan tikuv mashinalari, asbob-anjomlari, eng yomoni buyurtmachilarning bahosi ancha yuqori turadigan matolari kulga aylangandi. Ammo tuman hokimligi mahallakoy opani yolg'izlatib qo'yishmadi. Birinchi navbatda serqatnov yo'l yoqasidan ustaxona uchun joy ajratildi. Uning qurilishiga ham mas'ullar bosh bo'lishdi. Keyin tikuv mashinalari olib berildi va hozir opaning ishlari iziga tushdi. Hech kimda oyoq osti qilib o'tib ketgani yo'q. Qo'ldan kelgancha hammalarga yordam qilishdi. O'shalar hammasiga ming rahmat. Mani shunday bo'lib o'tirishim shular hamma sabab shularda. Har bir inson hayotidan rozi bo'lib yashasa, muammolari tinglanib, dardiga quloq tutilsagina qadr hissini tuya olishi mumkin. 31 yanvar kuni prezident Shavkat Mirziyoyev huzurida o'tkazilgan Toshkent shahrida amalga oshirilayotgan loyihalar taqdimoti jarayonida ham bu jihatlar alohida ta'kidlandi. Ma'lumki, dunyoda inson taraqqiyoti indeksi bor. U aholining hayot sifati, savodxonlik darajasi va umr davomiyligini qiyosiy baholaydigan ko'rsatkichdir. Bu davlatimiz rahbari ilgari surgan inson qadrini ulug'lash g'oyasi bilan hamohang. Shundan kelib chiqib, Toshkent shahrida inson qadri indeksini joriy etish bo'yicha taklif tayyorlangan. Buning uchun Chilonzor, Uchtepa, Sergeli va Yunusobod tumanlaridan bittadan mahalla tanlab olinib, aholi o'rtasida 56 xil masala bo'yicha so'rovnoma o'tkazilgan. Bu orqali mahallada qaysi soha oqsayotgani, odamlarda nimalarga talab borligi aniqlangan. Nihoyatda zimmamizga katta marra olyapmiz. Mahallabay Toshkent bunga namuna bo'lish kerak deganimda, eng katta maqsadi birinchi qaysi ko'chaga borishimiz kerak, qaysi xonadonga kirishimiz kerak mahallada. Ko'cha bilan xonadon, ana shuni bilsak eng zaif joyimizni bilgan bo'lamiz. Biz inson omili bilan yashayapmiz. Shu rayonda sektori aytish kerak, navbat bilan yomondan yaxshiga kelamiz. 7 ko'chada palon fuqarolarda yo xonadonlarda aholi yomon. Mana shundan boshlaymiz, keyin akajon, onajon, opajon, ukajon, farzandim, tog'am, inim sizga kelamiz degan gapni qilish kerak. Davlat rahbari indeks loyihasini mutaxassislar bilan muhokama qilib, har tomonlama takomillashtirish, sektor rahbarlariga bu tizimni o'rganish bo'yicha tavsiyalar berdi. Bu ularning ish uslubini o'zgartirishga undashi ta'kidlandi. Inson qadri indeksini Toshkentda mahallabay tizimimiz, rayonda hokimlari ham o'ylab ko'rish kerak. Kechagida kabinetda o'tirib buyruq berayotgan tizim bo'lmaydi. Bu indeks bo'yicha rayon hokimligini ham, rayondagi butun davlat idoralarini ham ish uslubi emas, talabchanligi emas, strukturasi o'zgarish kerak. O'zgarish kerak strukturasi, mutlaqo boshqacha bo'lishi kerak. Ana shunda buni joriy qila olamiz. Bizda eng katta kamchiligimiz o'ng qo'l nima qilishini chap qo'l bilmaydi. Nimaga Sirg'ali rayonidan Mirzo Ulug'bek poliklinikasiga, Mirzo Ulug'bek bolnitsasiga kelish kerak. Davlat oylikni Sirg'ali tibbiyotiga beradi. Nimaga kelish kerak? Nimaga Surxondaryodan Toshkentga kelish kerak? Noto'g'ri bu. Mana shularni inobatga olib, biz hammamiz go'yoki ish qilyapmiz, lekin davlatdan tushgan e'tibor, pul, topshiriq, adresi yo'q. Umumiy qilib yuribmiz hammamiz. Bu odamlarni noroziligiga olib boradi. Har bir oyda 4 sektorda rahbarlarga ball qo'yamiz. 3 oyda natija, 6 oyda natija, yil yakuni bo'yicha u haqqi bormi ishlashga yo yo'qmi degan savolga ham bosh vazir prezidentga hisobot beradi.
Taqdimotda investitsiya va ekspert masalalari ham ko'rib chiqildi. Xususan bu yil poytaxtimizda 738 ta loyiha bo'yicha jami 3 milliard 800 million dollar investitsiya o'zlashtirilishi qayd etildi. Shundan 2 milliard dollari to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyadir. 500 ta loyiha joriy yilning o'zida ishga tushirilib, 27 mingta yangi ish o'rni tashkil etiladi. Bandlik va mehnat munosabatlari vaziri o'rinbosari Bahodir Umrzoqov davlat rahbari tomonidan tashabbus ko'rsatdi. İnsan kadri indeksi islohotlar samarasini baholashda ham muhim omil bo'lishini ta'kidladi. Bilasizmi, inson qadri deb ko'p gapirish mumkin. Lekin uni o'lchov bo'lmasa, xarob ahvolda yashayotgan, ishlayotganlarni biror narsaga bir undash uchun indeks orqali ularga baho bermasak, umumiy gap bo'lib qolaveradi. Ko'p yillar shuna bo'lgan. Mana endi shu tadbirlar prezidentimiz tashabbusi bilan amalga oshirilayotgan tadbirlar o'zini mexanizm sifatida, baholash sifatida, ularni moliyaviy qo'llab-quvvatlash sifatida katta bir dalda bo'ladigan bir ko'rsatkich. Professional darajadagi ishchi kasblar guruhi birinchi o'ringa chiqyapti hozir. Mana agar biz 2020-yil bor yo'g'i shu sohada, shu yo'nalish bo'yicha 36 ming kishini o'qitgan bo'lsak, ilk bor 2021-yil 115 ming kishini o'qitdik. Bu katta ko'rsatkich. Davlatimiz rahbari Toshkent shahrining moliyaviy iqtisodiy imkoniyatlari kengligi hududiy loyihalarni ko'paytirib, har bir tumanga qo'shimcha 100 million dollar jalb qilish mumkinligini ta'kidladi. Tashqi savdo borasida ham o'sish nuqtalari belgilab olingan. Xususan joriy yilda Toshkent shahri eksporti 1 milliard 400 million dollar bo'lishi kutilayotgan bo'lsa, 2026-yilga borib, bu ko'rsatkichni 2 milliard 500 million dollarga yetkazish mo'ljallangan. Elyor Go'rog'liyev, Doniyor Murodov, Yangi zamon uchun maxsus. Ertaga 7-fevral, dushanba. Ushbu sanadan e'tiboran mamlakatimizdagi barcha maktablarda an'anaviy ta'lim shakli boshlanadi. Ya'ni o'quvchilar uydan masofaviy emas, balki maktabiga borgan holda tahsil oladilar. Ushbu xabarni nafaqat ota-onalar, balki aksariyat o'qituvchilar ham katta quvonch bilan qarshi oldilar deyishimiz mumkin. O'z o'quvchilarini sog'ingan va ularni intiqlik bilan kutayotgan ustozlar orasida Angrendagi maktablardan birida dars beradigan Farruh Bobojonov ham bor. Biz u haqida bejiz to'xtalmadik. Ma'lumki, Xorazmdan Toshkentgacha bo'lgan masofa 1100 km. Ammo Farruh Bobojonov mana shu masofani bosib o'tgan holda bugun Angrendagi maktablardan birida bolalarga dars bermoqda. Inson qadri haqida gap ketar ekan, uni hamma turlicha talqin etadi. Aslida inson qadri unga yaratilayotgan sharoitlar, imkoniyatlar zamirida yuksaladi. Bugun biz uzoq viloyatdan kelib chekka hududda dars berayotgan, shu orqali inson mehrini qozonayotgan sharafli kasb egasi haqida hikoya qilmoqchimiz. Toshkentdan Xorazmgacha 1100 km. Men esa Toshkent shahri markazidan yana 120-150 km yana ichkaroqda ishlayapman. Har kuni mana shu ishga ketishda mana shu past don ko'chalarda yuraman. Farruh Bobojonov Angren shahridagi maktablarning birida fizika va astronomiya fanidan dars berib kelmoqda. Bugun u butun mahalla ko'y orasida obro' e'tiborga ega insonlar qatoriga qo'shilib ulgurgan. Assalomu alaykum. Yaxshi yuribsizlarmi? Rahmat. O'zingiz ham yaxshimisizlar? Sizchi, meni bolalarim qanday? Yaxshi, yaxshi. Baholarni ko'rib turibman. Yaxshi o'qishyapti. Qachonlardir pedagoglarga bugungidek imkoniyatlar berilishini kutmaganman desam yolg'on bo'ladi. Kutganmiz deydi ustoz. Hayot bir tekisda ketmaganidek, u ham ko'plab muammolarga duch kelgan. Oila boshi uchun o'qituvchilikdan topilayotgan oylik maosh yetmas edi. Pedagogika sohasidan chekinib boshqa bir sohalarda qurilish yoki chet elga ketish, ishlab kelish g'oyalar ham menda bo'lgan. Ko'p o'tmasdan olis hududlardagi budjet tashkilotlariga malakali mutaxassislarni jalb qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori har bir pedagog hayotida tub burilish yasadi. Farruh Bobojonov ham bu imkoniyatlardan foydalangan o'qituvchilardan biri. Bugungi kunga kelib esa u o'z mehnati samarasini ko'rmoqda. O'tgan o'quv yilida 37 nafar o'quvchimiz oliy ta'limga kirgan bo'lsa, qariyb 70% bu fizika sohasida tahsil olmoqdalar. Qolaversa, maktab ma'muriyati ham qahramonimizning mehnatidan mamnun. Bizning maktabni bugun butun respublika taniyapti, e'tirof etyapti deydi maktab direktori. Ustozimiz orqali juda katta yutuqlarga erishyapmiz. Bu ustozimiz orqali o'quvchilarimiz mana fan olimpiadalarida, viloyat bosqichlarida, xalqaro olimpiadalarida o'zini ham butun respublikada tayanch maktabi bo'lib trenerlik qilayotgani ham shaxsan men uchun bu katta baxt. Taqdirimiz muallim
olimlar qo'lida. Prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan qabul qilinayotgan qarorlar esa biz qurmoqchi bo'lgan yangi jamiyat poydevorini mustahkamlash uchun xizmat qilishi shubhasiz. Inson qadri menimcha o'zim misolda gapiradigan bo'lsam, ko'cha quyida yurganda biror bir o'quvchi assalomu alaykum ustoz desa, men uchun mana faxr. Biror bir ishga, ya'ni yumush bilan borsangiz, bu meni ustozim deb gapirish mana u men uchun faxr. İnsan kadri kundalik hayotda, turmushda, jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lgan inson bu qadrli inson deb bilaman. Biz bugun chekka hududda dars berayotgan mashaqqatli, mas'uliyatli, zavqli va sharafli kasb egalarining biri haqida so'z yuritdik. Men hozirgi kunda o'qituvchilik faoliyatini, ya'ni pedagogika sohasida ishlayotganimdan faxrlanaman. Bekzod Abdusamadov, Timur Ibrohimov, Yangi zamon dasturi uchun. Eslatib o'tamiz, ko'rsatuvimiz va unda efir kuzatiladigan reportajlarni ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Yangi zamon dasturi orqali sizlarni boxabar etmoqchi bo'lganimiz haftaning eng muhim voqealari tafsilotlari ana shulardan iborat edi. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling, omon bo'ling.